Rossiya İtalya'dan Ukrayna'da görüşünü tügatış rejasını oldu. Tashqi ishlar vazirligi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videosiga birdan like bosib qo'yishni unutmang. Rossiya hukumatı İtalya'dan Ukrayna'daki vaziyatni tinch yo'l bilan hal qilish rejasini oldi. Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari hozir bu reja ko'rib chiqilayotganini ma'lum qildi. Vazir o'rinbosarining ta'kidlashicha, Rossiya rejani o'rganishni tugatgandan so'ng unga munosabat bildiradi. Biz buni yaqinda oldik, ko'rib chiqyapmiz, degan diplomat rejaning tafsilotlariga to'xtalmay. İtalya rasmiylari tomonidan ishlab chiqilgan strategiya o'tgan hafta ma'lum bo'ldi. Rejada o't otishni to'xtatish va rus qo'shinlarini Ukrainadan butunlay olib chiqib ketish, Rossiyaga qarshi sanksiyalarni bosqichma-bosqich olib tashlash, Ukrainaning Yevropa ittifoqiga tezda kirishi va NATO bilan a'zo bo'lishdan bosh tortish, Rossiya va Ukraina o'rtasida Donbas va Kreml yarim orollarining bahsli hududlarga egalik qilishi to'g'risidagi kelishuvga erishish, shuningdek, Yevropada yangi xavfsizlik shartnomasini imzolash ham ko'zda tutilgan. Ushbu strategiya Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi tomonidan ham topshirilgan.